Assalomu alaykum, Dilorom opa, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ishlaringiz yaxshi, Rahmat. tuzukmisiz, charchamasdan? Rahmat, rahmat. Dilorom opa, o'zingizni holatingizni ozgina gapirib bering. Hozirgi nima? Hozirgi O'tganimi? o'sha bo'lganini qisqacha qilib, ko'p nima qilmasdan, qisqa qilib, nima bo'lib больница ga tushdingiz? Qanaqa diagnoz bilan tushdingiz? Keyin nima ichdingiz? O'sha qisqacha nima ichganingizni, nimadan oyoqqa turganingizni gapirib bering. Xo'p, yaxshi. Faqat tezroq, sekin gapiraman. Chunki buni nimasi bor ekanku, ozgina odamda nima bu осложнение bo'lar ekanku. Man o'zi 4-5 marta infarkt bo'lganman-da. Keyin shu bir kun shunaqa o'chdi, nima, boshim aylanib, man yo'q, shoshil, faqat tez qolaman, shunda gapirolmay qolaman. Man xullas olganda man ancha og'ir ahvolda keldim, lekin hech qanaqa o'zim bilib yurganim uchun, Bahodir bilan nima qilgani uchun, даже doktorlarga ular xo'p desa ham, yo'q, man ketaman, ishlayman, nima, yurib shu yerda yashayman, voy. Doktorga og'ir holatda tushdingiz, a? Ha, shuni ayting, ha, shuni og'ir aytib holatda turing, tushdingiz, man ayting. Komaga ham tushdingiz, to'g'rimi? Va komaga tushdim. Reanimatsiyadan chiqqandan keyin uyga keldingiz. Shunaqa bo'ldim. Oyoq qo'llaringiz ishlarmidi kelgan paytingiz? Yo'q, yo'q. Gapirish ham bormidi? Gapirish Yo'q, nutq, yo'q, gapirish ham yo'q. nutqda. Ancha keyinroq o'tdim. Keyin nima ichib boshladingiz? Man shu kelgan ketdim deganda o'g'limga man faqat shuni ichaman deb haqiqatdan aytdim. Chunki necha yildan ichib yurgan narsam bunaqa narsalarni. Nano balzamni ichdingiz. Shu ichdim. Necha kun Boshqa ular menga ukalarim, o'g'illarim boshqa narsa ham qo'shing, uni ham ichib turing. Yo'q, menga hech narsa kerak emas dedim. Faqat bitta shu narsani man ichaman dedim, aytdim. Faqat shu narsani ichdingiz. Аптечный preparatlar ichmadingiz. Faqat 3 mahaldan, 2 mahaldan ichdim lekin. Bir 5-6 yilda, 5-6 kundan keyin o'zimda ozgina ancha sezish boshlandi. Keyin o'shanda bir 6, 3, 4 o'tgandan keyin уже oyoq qo'l ishlari nimalar boshlanishga boshlandi. Уже shundan keyin hayotim mana ko'rinayotgan narsa, yurishmi, qo'limni, nima, hammasida Harakatlaringiz boshlandi. Hammasi boshlandi. Haqiqatan oyog'im ham, qo'lim ham, qo'limda ham hammasi boshlandi lekin. Xullas, balzam qanaqa balzam ekan? Mo'jizaviy balzam ekanmi? Haqiqatda. Yashash, hayot, tinch. Faqat shu narsa ekan. Man bundan ortiq, bundan bu faqat Alloh bergan narsa deb o'zim ishonaman. Rahmat. Undan keyin ishonaman. Rahmat. Bu faqat odamni erishiga, o'zimizni bunday nimaga kerak, bundan faqat menimcha Xudodan boshqa hech kim buni qo'liga bera olmasa kerak bu narsani. Men mana hozir shuncha og'ir nimada nechta bilan o'tdim. Lekin mana hozir уже mana qo'llarim bemalol xarajat qiladi, xarajatdaman, yurdim degan nimadaman. Oyoqlaringiz ham, qo'llaringiz ham hammasi ishlaydi. Hammasi yaxshi, yaxshi yuribman hozir, Xudoga shukr. Nima qilaverdim? Lekin hali nima yo'q, uncha hamma narsam borib ishlarni nima qildira olamanki, hali endi men chaka narsa ko'rdim, necha kun o'tdi. Oyog'im qiyin, naоборот qilish kerak, oloq bo'lishi kerak edi-ku, oyog'im mana shunday edi qo'lim. 5-10 kungacha etim bo'lmadi, birinchi etilmadi, bu yana sekin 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 ko'p xarat berib, hayrat o'rganim uchun o'g'lim qo'lim yaxshi ishlayapti, mana bemalol olyapti. Medikament ichmadingiz-a umuman? Hech narsa ichganim yo'q. Faqat Birda bir kun issiqib ketyapti, o'zim kichkina dorim, o'zimni minoverlar bor-u, shundan har bir uning uchun men aytdim, просто men o'rgandim, qilib qo'y, u zarar bilan shu qilganim yo'q. Faqat balzam. Ha, постоянно ichdim-ku. Ha, shu balzamda aytyapman-da, shu balzamdan boshqa hech narsa ichmadingiz. Hech narsa ichganim yo'q. Faqat Hali balzam. az yemayman, hech narsa ichmayman, mana shuni ichaveraman men. Ha, faqat balzamni. Faqat balzam bilan ichdim. Bitta mana shu menga hozir ushlab turgani faqat gapirsam gapim boshqacha Yo'q, normalniy, gapingiz normalniy. Bunaqa muddatda sizni gapingiz juda ham normalniy. Balzam чудо balzamda, mo'jizada haqiqatda. Qarang, haqiqat. Bunday qarasa oddiy bir siropga o'xshaydi. Oddiy siropga o'xshaydi. Bilasiz, boshida o'zim ham uni ichmayman, uni ichaman deb yuruvdim. Boshida umuman ichgingiz kelmagandi. Aytmang. Menga haligi Kordigold topib ber, Rishigold. Uni ichaman dedim. Rishigold topib ber degansiz menga. Yo'q, mana necha yildan beri yo'q, siz mana buni ichib ko'ring deganda meni gapimni nima qilolmasdan ichgansiz buni. Ha, men o'shaning uchun men kerak emas dedim, lekin siz aytganingiz uchun nima qildim. Lekin menchi men hayotda bunda to'g'ri Allohning Xudoniki. Xudonikida. Lekin endi hozir endi tili ochildida. Keyin u ancha bir 3-4 kundan keyin og'zim keyin ichildi ovqat. Aytayaptimi, 3-4 kundan keyin muzlab yotibdi-da, mana keyin tayyor bor ekan, u o'lim hayot bor ekan. Bor. İnson qayta tirilishi bor u yoqda. Bor ekan. Bor ekan. İnson qayta tirilishi bor. Birlarda o'zim ko'p o'qiyman, eshitgan edim. Alloh taolo qarab aytarkan, ha, bu bandamga ozgina yaxshilik beraman, ozgina yashaydi. Mana shu hayot, mana shu bor deb shularni bir ikki o'zim eshitgan edim. Keyin shunaqa gul qizil bo'lsa, bir xil og'in ketishi qiyinroq bo'lar ekanda, o'sha paytda bilib qolar ekan odamlar, uni ichida shunaqa o'lmas, tirilmas ekan, o'shani bari ichida bor. Haliyam siz faqat balzamni o'zini ichdingiz, sprey deganlari bor, ulardan ichganingiz yo'q. Ulardan ichsangiz вообще zo'r. Именно lyuksi bor, spreyi bor, bulardan ichsangiz вообще yugurib ketardingiz o'sha paytgacha. Yo'q, men ayniqsa ana necha aytayaptimku, ana 2-3 marta nima bo'lganimdan keyin bu dori necha marta bo'ldim уже. Shu kun даже boshqa shu kuni o'zi infarkt bo'lganmanmi? Infarkt doktor bilan keldi, o'tirdim. Doktorda o'tirdim. 3-4 kun halidan yotgan bo'lsam, keyin o'ldi qilib o'tkazmay qo'yib, yurg'izmay qo'yishdimi? Keyin yana qaytib keldi. U ham infarktmi yo? Yana kelganmi? Keyin hali olib ketgandan keyin borib magaz nima? Nima qilishyapti endi doktorlar? Ular olib ket deydi, men olib ketaylaman deyman, men ketmay ketaman deyman, ular ol deydi. Men bormayman, men uyga ketaman deyveraman-da, hadi. O'sha paytda keyin yana hali dorini har kuni aziz endi davay deyotibdimi? Shu o'tirgan paytda nima bo'ldi-ku unga? Oxirgi kuni. Nima deydi? Shunaqa ko'pi tushib qoldim men. Komaga tushib qoldim. Komaga tushib qoldim. Chop-chop bo'lib ketishdi. Undan keyin keltirdim, aytdim, men ketaman dedim. Bunday opangiz dedi, ancha o'zi charchab qoldi, bo'lmadi dedi. Mayli 3-4 kun uyda tursin dedi. Ancha o'ladi, keladi deganmi, xullas. 3-uyga marshutlari qoldi. Babur qo'lim haqiqatdan 15-16 kundan keyin, birinchi ochilgandan keyin 3-4 ta badan yo'q. Barmoqlar. Kam, mana shundayda rang sariq yo'q, qizil yo'q. Oqarib ketgan. O'riq, rangi yo'qda. Keyin 3-4 kundan keyin hali bular 15 kunday qo'l joyiga keldi. Yana avval ne o'chib balzam necha mahal ichqizdi sizga? Voy, bugun olib kelgan bo'lsa dorini aytib olib kel dedim. Kechqurun yarimta ichdim, ya'ni yarmini ichdim, kechqurun o'sha 2 nimada. Keyin keyingi kuni gapim shunaqa endi. Keyin halini keyingi kuni уже ikkinchi soat уже men уже kun borda, men quvvat borda. Ikkinchidan уже darrov qo'limni harakatga bo'lgim kelyapti-da. Lekin hali nima yo'q. Bu narsa men yeb yurgan boru, yegan narsa baribir quvvat ketaverar ekanda. Undan keyin 2 kun shunaqa bo'ldi, men nima qilmasam, endi hamma narsa o'rtada endi bir 189 180 xil dedim. Ba'zi ham yana akim kerak-ku dedimda, ozgina ovqat yeyishga haqqa dedimda, o'zi aziz hamma narsani olib kelib qo'ydi o'zi. Даже nimagacha qollama qilligicha qilib qo'ydi. Keyin yeyishga boshladimda. Keyin 3 kundan keyin o'sha quvvat yana boshladi. Kechqurun ham tinmaydi, mana shu qo'lim shunaqada. Tavba qildim deyman. Allohni shuncha nimasiga. Necha kunda gapirib boshladingiz? Manimcha, man haligi infarkt bo'ldimu, shu farqlarni o'zida ham har bitta nimada infarkt bo'lganim uchun birda bir bunday bitta yo yettita bitta jahlim chiqsa gapirib bergan bo'lib borardim yetga. Endi hali полный manda yotganim uchun bitta ham manda yo'q edi. Bir handab qolsa, og'zimdan bitta ikkita harf chiqib qolardi. U gapirishga man yaqinda boshladimku, hali u oxirida aytdimizku kelib. O'shanda endi otishib gap gapirishni boshladim. Bilmasdim, aytdi, ovqat olib ber yo uni uzatib yuboraman deyolmasdim. Men sizda nechta infarkt o'tkazgansiz oldin? Oltita. Oh, hali ham Allohni Man hayron qolaman. bergan ne'matiga ming behisob shukrlar bo'lsin. Mana siz acha, birov ishonmaydi, nima haligiding uni o'ldi, o'ldi deyishdiku. Ketdi dedi shu bilan. O'rtog'i aytdi, endi unaqa bunaqa dedi. Shu man 2-3 kun a be deb halini oldida lo'lilik qilib jamjam yurardim. Именно shu hali o'ldi degan kuni birpasdan keyin man aytdim, mazam yo'qqa o'xshayapti dedim. Shunda yo'q bo'ldimda. Qarang, o'sha zahotda ikkita mana odam tushunmaydida, man mana bunaqa chiroyli qilib nima qilib chop qo'ygan joylarni chop yuvib qo'yibdi, solib qo'yibmanda o'zim. Keyin halimda mana oldimga kelib aylanib narsalar bor. Keyinda o'tib mani oldimga keldi, o'zimni oldimga o'zim keldim. O'shani ko'rdim, keyin o'zim ko'rdim, chunki man betlarim haligi odamni уже o'lgandan keyin kam qolasiz. Uchinchimi, sakkizinchi oyda kundan keyin qo'lim u anchagacha mana bu, qarang, tillalar mana shular mana bunday bo'lib qoldi qo'limlar. Mana shu tomoni bir tomoni mana shunday talib ba 3-4 kunda yaxshi bo'ldi. Bu anchadan keyin rang yo'q, qorim yo'q, qop qora. Keyin ne, mana bu yerda ham oppoq bu hali yozilgan odam o'tasiku. Haligi joyda 3 kun, 4 kundangina man уже odamga o'xshadimda, ranglari ham 3 kun to'rtga nima bo'ldi ne qo'lim. Lekin haqiqatdan haqiqat 5-6 kundan keyin ko'rindi, lekin bir 1,5 oymi undan keyin qo'lim ne o'zimni tirnog'imga o'xshab o'sildi. Balzam mo'jiza ekanmi? O'g'lar ekan, Alloh taolo yuborgan ekan. Chunki hali kirdida oldiga keldimda, hali qarasam o'lib yotibdi yonida. Keyin ha, endi nima deyman, ha, bu dunyoda nima ekanmiz, yaxshi joy ekan, yo'q emas deyman. Keyin yo bunday yonimga bunday kelib, bunday oldimga bunday qilib, shunaqa gul, chiroyli gul boshladi. Mani qo'shnimiz ham shunaqa bo'lgan edi. U o'lgan, o'lish qiyinroq bo'lganida. U o'zi nima edi, ko'p eshitgan ham. Keyin haligi joyda qarasam, shunaqa gulli, chiroyli gulli yozilib chiqqanda bunday qilib, keyin yo'q, man ketarkanman desam, birpasda haligi yo'q bo'ldi, haligi qizi biram chiroyli gulli yo'q bo'ldida. Keyin bunday o'girildimda, bir man уже nari xalqqa keldim hayotgada. Mani уже qidirishyapti, yo yaxshi ekan, olib ketamiz, olib boramiz hali deyotibdida. Ha, bu yerda uydanda? Ha? Uydanmi? Yo'q. Больницада? Yoqda yotdimu man 15, 3-4 kun yotdimku. Ha ha ha. Gapirib, unaqa qilib yuribman endi, bir beli bir bilmay yurgan paytim, o'sha haligi tushgan nima bo'lgan paytimda yotdimu 5-6 endi haligi. Toshkentda 16da yotdingiz? Yo'q, uni yetkazib olib borolmayman. Ha, yetkazib borolmaysiz. Bitta yangi yo'lda. Shu yerda yotganimda, haligi 5-6 kun yotgan paytimda buvati ba bu qilishyaptida. Faqat aytyaptimi, yettinchi oxirgi kunida man ular endi kutyapti ekan, endi bilsam bu baribir o'ladi, keladi qiyomat. Haligi u dori qiyomat bo'lmayanu aytyaptimi, shu oltinchimi kuniga shunday sekin mazam manda yotib turib, nima qilib уже ketyaptimda. Hech qaytim bo'lmasa bemalol gapirib urushib yotibman hali man. Dorini olib kelib beringlar, man dori ichmadim, o'sha yerda o'zida yotibman. Keyin shunday ketdim. Quvvatim yo'q, o'ldi hisob uxlayotgandim yotib, keyin o'shanda ketibmanda. O'sha paytda ketib, keyin hali aytdim, shuni ko'rdik o'g'lim. Keyin turib man endi bildimki, Alloh taolo agar 5-6 kun umringni bersa, yana yarar ekansan odamda. Ne qarang, shunday hali ketaman, chiroyli guli man olib ketaman desam, hali birpasda hali nimalar yo'q bo'ldi, chiroyli yo'q. Birpasda u уже hayotga chiqdim. Olib ketyapti endi, voy mazasi yo'q ekan, olib ketish ekan, yaxshi ekan dedim. Hali yo'q. Unaqa narsa albatta shuna bo'lar ekan. Man uni nega deng, hali o'zim ko'rganimdan keyin 3-mi 4-kungacha bu yerda umuman o'lgan deb hali. Rahmat, Alloh ortig'i bo'lmaydi hayotda. Alloh shifosini bersin. Faqat Alloh bergan ish bu. Alloh bergangina toji bundaqa berishi mumkin. Sizga yana shifo so'rab qolaman. Sog' bo'ling, sog'ayib keting. Xudo xohlasa 2-3 haftani ichida mani Allohim o'zi sizni yoningizda o'tirib gaplashaman, Xudo xohlasa. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat, rahmat. Xo'p.